Yangi gaplarni hammasini aytish kerakmi? Esa eshitib olinglar. Demak azizlar, hozirgi kunda kim mashina olsa, eng birinchi uni tuning qilsa qiziqadi. Demak, Malibu bar, Malibu rul, Amerikanka farlar, ana undan keyin chexol, polik hammasini bir yerdan bitirishni iloji bormi desangizlar, men sizlarga tavsiya qilaman Avto Olam. Endi ichana kirib ko'ring, buyana kelgansiz. Chotka tutdilar lekin. Do'stlar, ko'rib turgan mashinangiz Toyota Prado 150lik. Polirovka, broni plyonka, shunday xizmatlar kerak bo'lsa, usta bolalarimiz Xudo xolasa 3 kun 4 kunning ichida mashinalaringizni taxlab beradi. Mashinalaringiz ham sovuqda turmaydi, ichida issiqqina o'zimizni ustaxonamiz bor. Bemalol kelib murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi. Endi eng zo'r yerini aytadigan bo'lsak, качество. Самый главный и mashina minganingizda, buni nima deb tushuntirsam ekan. Avto Olamda hammasi. Jo'ra eshitdingmi, yaqinda BMW oldim deysizlar. Lekin bizani Xorazmda ob-havosi sal changroq, endi tan olish kerak. Agar plyonka uraman desangiz, bronni plyonka uraman desangiz, yana sizlarga Avto Olamni tavsiya qilaman. Endi manzilimizni eslatib o'tamiz. Manzilimiz Amina do'konining to'g'risi, bu yon tarafimiz avtodorojniy, bu yon tarafimiz esa Sputnikka ketadigan yo'l. Amina do'koni to'g'risine kelasizlar, Sardorbek, Boburbekdan bolalar sizlarni kutib oladi. Xizmatlarimizni ko'rasizlar, albatta sizlarga yoqadi. Avto Olam eng zo'ri, tavsiya qilamiz do'stlar.